Farzandlarim maza qilib yeydigan taomlardan bugun bittasini tayyorlab ko'rsataman. Taomlarimda hamisha tabiiylikni yaxshi ko'raman. Bugun asmir gluten free tabiiy GX sariyog'lardan foydalanib taom pishirdim. Qizlar bu sariyog'i hech qanaqangi ranglarsiz va ximikatlarsiz bo'lgani uchun sevib iste'mol qilamiz. Videoda ko'rganingizdek piyozni yaxshilab qovurib olib, unga chesnok solamiz, ketidan lavroviy list va har xil ziravorlar solib yaxshilab aralashtiramiz. Qiyma va sabzini ham darrov solib aralashtirib qovurib olamiz. Rangi chiroyli chiqishi uchun 2 dona pomidor va asosiysi asmir gluten free mahsulotlardan biri bo'lgan morskoy tuzi tarkibida o'tlar, chesnok mavjud bo'lgan tuzlardan sovuramiz. Ozgina suv solib, tagini past olov qilib 45 minut qo'yamiz. Voy dod qizlar, buni hidini tabiiy sariyog'ga pishgan mahsulotlar baribir mazali bo'ladi. Keyin shunaqa qaynatilgan makaronni qo'shib, yaxshilab aralashtiramiz. Cho'rkadan chiqarilgan sirlarimizni ham sovuramiz. Juda ham mazali bo'ladi qizlar ta'mi. Sir solganimizdan keyin yana 10 minutcha dimlab qo'yamiz qizlar. Ovqatimiz tayyor. Endi buni suzib dasturxonga tortish qoldi xolos. Retsept yoqqan bo'lsa sahifamga obuna bo'ling. Bundan ham qiziqarli ma'lumotlar va retseptlar bilan bo'lishib boraman.